Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, akalar, biz video syomkalarimizni Namangan tumani Tepag'on qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga chorshanba 15 oktyabr 2025-yil. Qo'chqorni ham bor. O'ta idealidan so'raganlar, zo'ridan boqaman deganlar. Voy mashalloh, voy mashalloh qo'chqorlar. Biz sherikda kuchi ham yetmayapti. Xudo xolasa zo'ridan so'raganlarga mana hurmatli obunachilar, buni bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqorni boru. Mana boqsangiz zo'ridan boqing, mana zo'ridan keldi hurmatli obunachilar. O'ta ideal darajada, o'ta xudo xolasa jasadi ham o'ziga yarashgan. Sog'liq deysizmi, u nimasi yo'q, xudo xolasa sog'liq ham udor ishlaydi. Buni bir boshdan bo'ylarni o'lchab, tishlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana buni birinchi tishidan ko'rsatamiz. Tishi 4 tishga chiqyapti hurmatli obunachilar. Ba ba yangi mana. Tagini bosamiz, tagini. Bo'ldi, bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar mana. Yosh oyligi tishi 4 tishga chiqyapti. 4 tish xudo xolasa. Qo'chqorimiz o'ta chars, o'ta yovvoyi bor-u. Bir şey kuchi ham yetmayapti. Hayt. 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 Qo'chqorimiz o'ta polvon xudo xolasa. Qani buni endi bo'yini o'lchaymiz hurmatli obunachilar. Bo'yini mana yerdan qo'yyapman. Mana hurmatli obunachilar, yerdan. Mana. Ani o'zidan chiqarib olaverasiz. Biz metr jam aytolmayman, to'g'risi. O'zimni qo'ymagan metr aytishga jichaligi. Uzunasi, hurmatli obunachilar, mana uzunasi ashiydan. Mana bani o'zidan chiqarib olaverasiz, xudo xolasa. Mana hurmatli obunachilar. Qo'chqorimiz o'ta ideal, sovliqqa ishlashim o'ta zo'r. Kimdir kech qo'ygan bo'lsa, mana shu qo'chqorni tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqorimiz zo'rdan, xudo xolasa. Zo'rdan boqing. Inshaalloh qo'chqor ideal darajada. Xo'sh, hurmatli obunachilar, buni bo'ladigan narxi, oxiri narxini aytsak 10 million 500 ming so'mga dastlabki Samarqandga deb ketaveradi. Xudo xolasa mana quloq joylashuvlari, garbonasi o'ta cho'tki qo'chqorimiz. Bu sherik eplanmayapti qo'chqorda. Mana hurmatli obunachilar, 10 million 500 ming so'm ozmas xayri bor, aloqa chiqaverasizlar. Lokatsiyani tashlab bering, borib ko'ramiz ekan, lokatsiyani tashlab beraveramiz. Kelib ko'raverasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga bir dona qo'chqorni bor, o'ta zo'ridan so'raganlarga bor. Bo'ylari toza 75 plyusga olaverasiz. Yana 80 plyus minus deyish kerak yo'q. Xudo xohlasa o'ta ideal darajada. Yosh oyligi 6 oylik. Hey, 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 joning sog' bo'lib ber, mashalloh. Ishqibozlari bo'lsa telefon qilaverasiz, xudo xohlasa telefon qilgan odamning ishi bitadi. Hali qo'zichoq bor-u, qo'zichoq oq yuzidan so'raganlar. Xudo xohlasa zo'ridan boqing. Mana dumbar azizlarim o'ta cho'tki. Mana hurmatli obunachilar, tozasini uchun o'zi to'laydigan variantidan. Mana. Mana sekin to'lab kelyapti oq yuz. Mana. Buni garbonos ko'rasiz, mana garbonoslari ham ideal, quloq joylashuvlari oq. Zo'ridan xudo xolasa. Dumbar azizlarim o'ta cho'tki, inshaalloh uyaltirmaydigan. Bu yildan keyingi xudo xolasa yelikan qo'chqor bo'ladi. Xo'sh, hurmatli obunachilar, buni ko'p cho'zish keragi yo'q. Buni bo'ladigan narxi, oxir narx 6 million 500 ming so'm. Ozmaz xayri bor. Dastlabkasi Samarqandga da aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, uchinchi partiyamiz yana bitta qo'zi qo'chqor. Buni bo'yi xudo xolasa 80 plus minus. Gigant bo'lib ketadigan variantda, hurmatli obunachilar. Mana yuzlarni ham ko'radi, o'ta tiniq, o'ta tekis. Xudo xolasa dumbar azizlarim o'ta cho'tki. Ko'rishlari mumkin. Mana quloq joylashuvlari xudo xolasa zo'r. Quloq 19 kun tushsa kerak. Buni yosh oyligi 6 oylik. Mana ko'rishlari mumkin. Xudo xohlasa gigant bo'lib ketadi mana shu qo'chqor ham. Haqiqiy katta bo'ladigan qo'chqor, hurmatli obunachilar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, hammaga qiziq narxida, buni narxi bo'ladigan narxi 5,5 million so'mga beramiz, dastlabkamiz. Toshkentga da mutlaqo bepul aloqa chiqaverasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar, qaysi qo'y tushdi, telefon qilsalar xudo xohlasa. Telefon qilgan odamning ishi bitadi. Ammo bu qo'chqor ham o'ta ideal. Mana bular joylashlari o'ta tekis. Mana stoykalari ham zo'r. Toza Qirg'iziston Bishkek qo'zisi. Aloqa chiqaversa telefon qilgan odamning ishi bitadi. Obunachilar, mana bitta qo'chqor, bitta urg'ochisidan so'raganlar. Bularni bo'yi 75 plus minus. Bir jup. Bir jup sekin yetalab o'zidan ko'p ketiraman degan, mana shu qo'yni tavsiya qilaman. Obunachilar. Ikkalasini stoykasi o'ta dahshat, zo'ridan. Qo'chqor garbonasi ham o'ta kelgan. Mana hurmatli obunachilar. Mana toza Qirg'iziston Bishkek qo'zisi ikkalasi ham. Yaqinlashtirib ko'rsatib, mana. Mana bular yosh oyligi, ikkalasinikiham 5 oylikda. Bo'ylarini 75 plus minus xohlasa 80 ga da borsa kerak ularga. Mana bolasi urg'ochisi. Hali qochmagan. Mana qo'chqori, hurmatli obunachilar. O'ta ideal. Hali bu qo'ylar nima ham bo'lgani yo'q. Qo'chqorni garbonasi o'ta dahshat. Stoykalari ham zo'r, ikkalasining stoykasi zo'r. Mana. O, narxiga keladigan bo'lsak, buni jupiga, hurmatli obunachilar, jup nima qilamiz? Oxir bo'ladigan narx 10 million so'mga, dastlabkasi Samarqandga ketaveradi bular. Mana. O'zim ko'paytiraman deganlarga mana shularni tavsiya qilaman. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Kimga qaysi qo'y tushgan bo'lsa, skrinshot qilib tashlasangiz, bo'ylamicha tashlab beraveramiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bugungi bor shu. Xudo xohlasa telefon qilgan odamni suytadi. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Hammalarning chorvalarni shunday qo'ylar baqish nasib qilsin.